So'nggi paytlarda yo'l patrul xizmati xodimlari tomonidan xizmatni o'tash jarayonida turli stressli holatlar, qaltis va nizoli vaziyatlar, fuqarolar bilan muomalaga kirishish vaqtida ziddiyatga borib qolish holatlari uchrab turibdi. Ushbu holatlardan kelib chiqqan holda Ichki ishlar vazirligi, jamoat xavfsizligi departamenti, yo'l harakati xavfsizligi xizmati tomonidan soha xodimlarining kasbiy muhim xususiyatlarini rivojlantirish, favqulodda holatlarda to'g'ri qaror qabul qilish, asab va ruhiy barqarorlikni ta'minlashga qaratilgan chora-tadbirlar ishlab chiqilib, respublika hududlari bo'yicha ishchi guruh shakllantirildi. Jumladan ushbu ishchi guruh mas'ullari Surxondaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi, yo'l patrul xizmati xodimlari bilan xizmat jarayonida to'g'ri kelishi mumkin bo'lgan ziddiyatli vaziyatlarda va fuqarolar bilan munosabatga kirishganda o'zini o'zi boshqarish, ruhiy barqarorlikni o'zida mujassam etish hamda harakati davomida e'tirozlarga sabab bo'lishi mumkin bo'lgan vaziyatlarning oldini olish borasida treninglar tashkil etdi. Mutaxassislar tomonidan o'tkazilgan har xil mashg'ulotlar va so'rovnomalar xodimlarning ruhiyatidagi charchoqlarga malham bo'ldi deb aytdi. Bu kabi psixologik treninglar yo'l patrul xizmati inspektorlarining kelgusidagi faoliyatida o'zining ijobiy samarasini berishi shubhasiz.